egilgan boshni qilich kechmas bu juma bir hafta davomida de shayton vasvasasi zaharli fikrlardan tozalaydigan ulug' kun edi o'z vaqtida jumaga kelib ma'rifatni işte eshitib ollohni kalomi va hadisni eshitganlarni miyalari tozalanadi shunaqa qilib besh o'n o'n besh jumaga kelgan odamlarni endi bu yetdan chiqazib bo'lmaydi ollohning oliy tarbiyasiga o'tgan bo'lasizlar man aytgundim robbiy degani murabbiy degan so'zdan olingan murabbiy bolalarimizni bog'chada tarbiyalasa robbil alamin butun olam musulmonlarni bugun dargohi oliy machitiga chaqirib tarbiya qiladigan ulug' kun bu tarbiya ko'rganlar bilan betarbiyalarni farqi bo'ladi betarbiyaga jur namozga o'gasae undoq mundoq deydi Ya sen aqlli bo'lib ketdingm nega unaqa sakrayopsan shaytonga osa san endi aqlliysan deb bu ibodatli iymonlilar ahmoqm Kim, kim o'rgatdi sanga bunaqa shaytonbozlikni tegin surishtirib ko'rsangiz balki bebismillohdan tug'ilgandir man nikoh qilayotganda hech qachon shoshmayman nega ikkita odam hozir ikkita yosh birinchi ollohning rahmati oila maqomiga erishib harakat qilishlik qadamini tashlagan ularga man hech qachon erinmasdan ham qizga ham yigitchaga vaz nasihat qilib qo'yaman kuyovlik vazifasi qanaqayu kelinlik vazifasi qanaqa man aytaman kelinlarni chiqazib yuboramanda haligi kelinga vaz nasihat qilib bo'lgandan keyin kuyovni olib qolib kuyov jo'rasi bilan shariatda sharm yo'q palonchi kuyov bola har boriki zavjayi halolizga yaqin bo'lish arafasida auzu billahi imina shaytonir rojim deb duo de qilib alloh taoloni bu ismi zotini aytib qo'ying auzu billahi mina shaytonir rajim deyishingiz bilan shayton alaklarni sakrab qochib ketib qoladi va allohni ismi zoti bilan tug'iladigan bola fazilatlik ollohning rahmatiga musharrab bo'ladigan solih farzandlardan bo'ladi ey kuyov bola unutmang xudo ko'rsatmasin shoshma shosharlik bilan be bismillah bo'lib qolsa shu ishda shayton ishtirok etarekan nega auzu billahi rojim demadingizda shayton shetda yerda turibdi shu ishda ishtirok etib nima bo'ladi natijasi natijasi be bebismillohdan bo'lgandan keyin bu fanni nasihatlab bir tiyin bunaqa gaplarni qulog'iga olmaydigan bo'lib qoladi tangli qiyomatda talashib qolarekansiz mani o'g'lim <laughs> bu desangiz shayton aytadi ya bo'lmagan gap man ishtirok etganman bu mendan bo'lgan Ya manga qara u mani o'g'lim deb anaqa qilsangiz tosh tortishib ketib sen san buo'g'lingga nima degansan qani yoki qizingga xudo o man aytardimki bolam bizni avlodni ajdodlarni yuzini shivit qilmagin biza falon avlodlarni farzandimiza shaytonlik qilib yo boshqa boshqa muttahamlik firibgarlik qilib avlodimizga gap tekkizib qo'ymagin mayli insoniyatlar ertangni unutib yuborar olloh payg'ambar o'tgan valiylarni ota avlod ona avlodlardan o'tgan ruhlar eslab ya'ni chiqmaydi chiqmaydiu hammasi ular qarab turibdi bolam deb aytib namoz o'qigin ibodatli ixlosli bo'lgin degandim man deydi haligi er, er, er kishi shayton aytadiki ete, iya dedi qani so'ra o'zi kimni ishini qildi bu kimni so'ziga kirdi sanimi yo manimi man aytuvdimki mutloq namoz o'qimagin iymondan kech kayfsafo qilgin maishat qilgin maza qilasan kim ko'ribdi jannat do'zaxlarni vasvasa qilganman deydi o'lganlar tirilyaptimi deb vasvasa qilganman hech kim ko'rmasa o'g'irini ham muttahamni ham zino ham qilaver iplosligini hech narsa qilmaydi deb man tarbiya beruvdim so'radi kim bo'ldi bu dei agar u o'g'il muttaham firibgar zinokor o'g'ri birovni haqidan hazar qilmaydigan ayni malum bo'lsa shayton tomonga o'tib ketib qolar ekan ular jahannam tomonga yetaklab olib ketib qoladi agar ota onani so'ziga kirgan bo'lsa farzand bismi allohu akbar deb bismillahi rohmani rohiymazb shaytonni daf qilgan bo'lsa ollohni ismi zoti bilan tug'ilgan farzand ming jamiyatga kirgandan olloh deb yo'qlab chiqar ekan chunki tepasida urug' solmasdan oldin ollohni ismi zoti aytilgan a bismillahi rohmani rohim shuning uchun har bir ishimizda auzu billahi mil bismillahi rohmanir rohim bo'lishi kerak haligi o'g'lilarini o'g'lilarini o'sha qo'shnilarni ichida bitta ilimli yigit bor ekan okasi mana shu o'g'lim bittagina to'rtta qizdan keyin mana shuni ozgina tarbiya qilib bersangiz shu namoz niyozlarni o'rgansa deb olib chiqib beribdilar hali nihoyatda go'zal pokiza iymon ekan ya yani imonli yigit ekan haligi ilmi bor ekan haligilarni haligilarni bolani tarbiyalabdi ancha qur'onni an o'qiydigan bo'lib mana shunaqaib bir kuni otalari namoz o'qimas ekan adajon adajon e, ishga ketyapsizmi ha bolam endi sizlarni haligi ro'zg'oringlar kiyim kechakglarni anaqa qilmasam bo'lmaydi adajon chiqib ketayotganingizda chiqib ketayotganingizda o'n qadam bilan auzu billahi mila shaytonir rajim bismillahi deb rohim siz adajon shunda xudo taolo sizni qo'llar ekan baraka berar ekan, turli baloy ofatlardan asrar ekan adajon shuni unutmasangiz bo'ldi deb mana bundoq kichkina bola adasi aytsa ishga borguncha yig'lab boribdi hali. yo bolam sen menga vazi nasihat qila otamdan oldin ya'ni vohliroq yetim qolguvdim voy bolamdan eshitdima shu so'zni deb Xudoning karomati bilan sekin sekin ibodatga tushib ketib qolgan ekan u bola bechora <laughs> bola nuqul yig'larkan Ya rabbiy men jannatda bo'lsam odamlar benamozlar jahannamda bo'ladilarmi axir mehnat qilib bolam chaqam deb ertabdan kechgacha sovuqlarda mana shunaqa tik turib bizaga rizq olib keladilar nahotki yo roblil olami otam jahannam bo'ladi deb yig'lab ibodat qilar ekan bir kuni shu adalari eshitib qolibdi mana shunaqa qo'lini duoga olib egam mehribonim parvardigorim otamni qulfidilini ochib o'zing bilan muomalaga ibodatga moyil qilgin xudoyo adam ham bu dunyo